Taloq so'zi arabcha so'z bo'lib, lug'atda qo'yib yuborish ma'nosini bildiradi. Birov bir hayvonni ushlab bog'lab qo'ygan bo'lsa, yoki qushni ushlab qafasga solib qo'ygan bo'lsa, shuni qafasning eshigini ochirib qo'yib yuborsa, atloqa deydi arablar. Qo'yib yubordi. Bog'langan narsani yechib yubordi, ketdi. Ana taloq so'zi demak lug'atda nima qilinadi? Yechib yuborish, qo'yib yuborish ma'nosini bildiradi. Bizda shuni to'g'ri tarjima qilingan, palonchi xotinini taloq qildi ham deydi, palonchi xotinini qo'yib yuboribdi ham deydi. Qana qilib xotinni qo'yib yuboradi? Chunki nikoh bu aqd, bog'lanish. Nikohlanish orqali kelin-kuyov ma'naviy tugun ila bir-biriga bog'lanadi, birlashadi. Nikoh so'zi birlashish, jamlanish, qo'shilish ma'nosini ifoda qiladi. Nikoh orqali kelin-kuyov birlashib, qo'shilib, jamlanib oila tuzadi. Ularni qo'shilishini nikoh tuguni bog'lab turadi. Ana shu tugun modomiki turibdi ekan yechilmasdan ular er-xotin hisoblanadi. Er erlik huquqidan, xotin-xotinlik huquqidan foydalanish haqqi bo'ladi. Er erlik vazifasini bajarish, ayol ayollik vazifasini bajarish mas'uliyatida bo'ladi. Endi Alloh ko'rsatmasin, bir fursat kelib, ikkovlari ajrashmoqchi bo'lsa, shu tugunni yechish kerak. Ana shunda taloq ishlaydi. Gap mana shu yerda. Taloq qilish haqqini kimga berish kerak degan masala doimiy ravishda jamiyatlarda ko'ndalang bo'lib turgan savollar bo'lgan qadimda. Ba'zilar taloqni ayollarga berish kerak degan faraz xayolni ham aytishgan. Lekin taloqni ayolga bersa, ayol kishini ayolligiga to'g'ri kelmaydigan mas'uliyatni unga yuklangan bo'ladi. Ayol kishi latofatli bo'ladi, yumshoq bo'ladi, mehrli bo'ladi. O'sha mehri, latofati, yumshoqligini saqlab turishi uchun uni achchig'i tez chiqadi. Achchig'i tez chiqadigan odamga taloqni berib bo'lmaydi. Ayollarga berib qolsa kuniga 3 martadan taloq qo'yadi erini. Chunki haligi gap, u nuqson emas, ularning fazilati bu. O'sha yumshoqlik bo'lmasa, mehr bo'lmasa, ana shu holati bo'lmasa, ruhiy holati, u ona bo'la olmaydi. Bola emiza olmaydi, bola tug'a olmaydi, bolasini tarbiyalanmaydi, yetmaydi. Alloh taolo shunaqa o'zi chevar zot shunday qilib xalq qilgan. Aqlini ham shu tarafga buyurib qo'ygan, asabini ham shu tarafga buyurib qo'ygan. Shuning uchun bunaqa og'ir narsalarni ayollarga shariatda yuklanmaydi. Erkaklarga berilgan. Chunki erkaklar sabrli, bardoshli, baquvvat, chidamli kishilar bo'ladi. Alloh o'zi shularni og'irlik ko'tarishga moslab yaratgan. Oilani og'irini ko'tarish erkakning zimmasida. Oilani boqish erkakning zimmasida. Oilani himoya qilish erkakning zimmasida. Oilasini, ayolini, farzandini himoya qilib, jonini fido qilishga er tayyor turishi kerak. Undan so'ng oila unga nisbat beradi. Palonchining oilasi deb erkakning nomi aytiladi. Bolalar tug'ilsa, o'sha otani nomida aytiladi bolalar. Hammasi erkakni, demak, zimmasiga yuklangan. Ana shu yuklangan mas'uliyatlar qatorida taloq ni ham haq qilib berib, mas'uliyat qilib erkakka yuklagan. Sen erkaksan, chidaysan, faqatgina noiloj qolganda ishlatish uchun berildi senga deb unga topshiriladi. Bu xotinni qo'rqitish uchun qurol emas. O'zini jabrini, istamini o'tkazish uchun uslub emas. Balki taloq haqqini topshirilishi erkakni erkakligi uchun zimmasiga yuklangan mas'uliyatdir. Mana shu narsani yaxshi tushunib yetishlari kerak erkaklar.